Dengizga tosh tashlab, qirg'oq bo'ylab katta maydon yaratishingiz mumkin. Ammo sayyohlar tobora ko'paygani sari orqada turganlar dengizni ko'ra olishmaydi. Siz esa zukkolik qilib, maydon markazini zinapoya shaklida ko'tarib qo'yasiz. Shu tariqa orqada turgan odamlarga ham yuqoriga chiqib manzaradan bahramand bo'lishlari oson bo'ladi. Platforma baland bo'lgani uchun uni oldiga yana qatlamlar va ikkala tomondan zinalar qo'shsak, dengizni tomosha qilish uchun yanada ko'proq joy paydo bo'ladi. Maydon funksiyasini yanada boyitish uchun markazda chuqurlashtirilgan maydon qazib, ularni zinapoyali o'rindiqlar va sahna bilan boyitasiz. Ham tom o'rnatasiz. Natijada bu joylar katta konsert zaliga aylanadi. Ammo tekis tom yetarlicha noyob ko'rinmaydi. Yana zukkolik qilib bir apelsinni tilimlarga bo'lib, bo'laklarini tik holatda tom o'rniga o'rnatishni tasavvur qilasiz. 3 bo'lak oldinga egiladi, 1 bo'lak orqaga qayriladi. Ular ham to'lqinli yelkanlarga, ham dengiz chig'anoqlariga o'xshaydi. Biroq murakkab egri sirtlar qurilishni qiyinlashtiradi. Shunda siz uni soddalashtirasiz. 4 apelsin tilimini 2 ga bo'lib, ularni har birining radiusi 75 metr bo'lgan sfera yuzasiga proyeksiya qilasiz. Shu tarzda barcha egri panellar bir xil radiusga ega bo'lib, tayanch tuzilmani qurish yana ham oson bo'ladi. Keyin shu radiusli yoysimon qovurg'alarni yig'ib, ularni tom sklet sifatida ishlatasiz va ustini mos shakldagi beton panellar bilan yopasiz. Shunday qilib, apelsin bo'lagi shaklidagi noyob tom osonlik bilan hosil bo'ladi. Nihoyat xuddi shu usul bilan yon atrofga restoran ham qo'shasiz va butun arxitektura majmuasi yakunlanadi. Tabriklaymiz, siz hozirgina Sidney Opera teatrini loyihaladingiz. Arxitektura bo'yicha shunaqangi foydali maslahatlar uchun sahifamga obuna bo'ling.